your jungle. Albatta onani yaxshi ko'rmaslikdan lojisi bor va albatta onamizni birinchi nomlari ona, ikkinchi ismlari mehr, muhabbat. Bugun haqiqatan ham onajon muhabbatdan so'z etsangiz onadan boshlang deylar. Zeroki onasini sevmaydigan farzandni muhabbat yolg'on bo'ladi. Bugun eng avvalo bundan 3 oyda bizga qo'ng'iroq qilib mana shu xonadonimni gulga, nurga to'ldirgan Saodatxonga tavallud tayyoma deya bizga telefon qilgan Omar otamız namlardan kolaylarsa Hoca Kibar ekamız, Azizahon opamız, Saodatxon opamız, Ezozoy kiliniz, Lobar opamız namlardan taşıyıp bilgemiz. Hali, ulardan sıhhatinizde tarif soragenimizde kuzlar bir yaşında bir sözüne ettiler ki hakikaten mehirini, muhabbatını barçamızda kalbimizde bir derece öyle gelen oğullarını şohbek, kızlarını malikebek sayılıp uzunu unuttuk fakat kınutun bizini öyle gelen Sarışta parışta onamız vardırlar. Bugün siz için bu minin onam koşunuz yarak soğucabı. Bugünkü bahtlı ikiniz, bugünkü tavallık ayağımız. Bu böyle bu sene her bir ikiniz olmadı. Bahtta konuştu olsun. Bugünkü mehir muhabbet boğdu özlüğe mahsus bir deseler.
çırayı güllerini alın. Kuliga bireyim gitsin kuanı. Ahir yaşayıptı minge iş alın. Bu benim anım, bu benim anım. Kimse tırmayan didarım. Bu şah canım gelmen ağrım. Yalnız değil anı baharım. Bitta chiroyli qarsingiyla bo'lsin. Jannat onamiz uchun. Hozir yana bir bor atvolga tayyormiz. Muborak bo'lsin. Hali Hojak Barakalarim, aziz opam Sadoqatxon, Ezozoy opamiz aytilarki, 8 da ta'rif so'raganimizda bir so'zda aytilarki, termulib o'g'lining qoshi ko'ziga qo'shiga usmalar qo'ymagan onam. Bolalik chog'lari baxtli o'tsin deb o'zi bolaligiga to'ymagan onam oqat deya aytilarki, kimdir farzandi otam onam bor deb maqtanadi. Lekin biz otam onam bor deb maqtanamiz dedilar. Bolalik chog'larimizda kimnidir otasi onasi qo'lida ko'tarsa, dadajonim ayajonim bizni boshlarida ko'tardilar. Mana endi yoshimiz ulg'aydi, kimnidir otasi onasi suvda cho'miltirsa, bizni otamiz onamiz bizni do'lalarda cho'miltirdilar. Yemay yedirdilar, kiymay kiydirdilar. Vaqti keldi, o'zlari to'ymay bizni to'ydirdilar. Do'xida qo'qilamiz, siqilamiz, bizga madad kerak bo'ladi. Madad so'zini teskari o'qisak, dadajonimiz kelib chiqadilar. Do'xida yashaymiz, do'stlarni xiyonatiga uchraymiz, hayot ma'nosini yo'qotadi. Mana so'zini teskari o'qiymiz, onam kelib chiqadilar. Faqat va faqat otamizni, onamizni borliklariga shukronalar aytamiz. Hali donishmandga savol beribdilar. Ey donishmand, ayting, 7 hayotda yashadingiz. Qaysi hayot baxtli o'tganda? Donishmand shunday javob berdi. Ota bor, ona bor, hayotda yashash boshqacha. Otaning, onaning taxti boshqacha. Er kirsa hamki 70, 80, 90, 100 yoshgacha. Ota bor, ona bor, hayotda yashash boshqacha. Va haqiqatan ham jondan aziz farzandlaringiz bir so'zni takror va takror aytdilar. Boshimizni oltin toji otamiz, onamiz dedilar. Baxting shu. Baxting shu xizmatga yarasa joning. Duo qilib tursa surat iymoning, davlating shu erur. Savlating seni uyingning to'rida onang o'tirsa, balolar qaytadi fayz nuridan. Jirmayib o'tirsa uying to'rida, xatolar qaytadi nasihat qilib. Uyingning to'rida onang o'tirsa, so'zlasang, so'zlasang so'zlaring ravon bo'ladi. Bordagi joningga darmon bo'ladi, ko'ngling to'q bo'ladi. Ko'ngling to'ladi uyingning to'rida onang o'tirsa. Tashvir qarsagida onamiz uchun bo'lsin. Hali onamizga farzandlari chiroyli guldastalarni berdilar, lekin guldanda onamiz chiroyli bo'lib turibdilar. Ilohim bugungi nur, bugungi fayz xonadoningizni tark etmasin. Hali sizga sovg'a olishda rosa ham farzandlaringiz qiynalishdi. Aytdilarki, chiroyli ro'mollar sovg'a qilganmiz, chiroyli liboslar sovg'a qilganmiz. Keling, bugungi sovg'amiz boshqacha bo'lsin. Onamizni umrlari zoye ketmadi. Har ko'rganlarida onamiz bizni eslasinlar, quvonsinlar deya siz uchun maxsus portretimiz bor. Surpriz tariqasida sovg'a qilamiz va birgalikda ushbu portretni ochamiz. Undan keyin yaratgan Allohim yo'lingizni ochsin deya otamizni, onamizni eng oltin davrlari tushirilgan maxsus fotosuratlarimiz. Thank you.
rasmiy hojola fotosuratni yaxshilab bilishlaringizni so'ragan bo'lardim. Otamiz hamda onamiz bir-birlarini eng mehrda, muhabbatda sevgan paytlari, ya'ni kim? Yoshliklari, oltin davrlari. Alloh hali donishmand yana bir so'radilar. Ey donishmand, hayotning eng go'zal payti qachon deganda, inson 50 yoshgacha farzandi uchun yashar ekan, 50 yoshdan keyin o'zi uchun yashar ekan. Ona haqiqatan ham ikkinchi hayotingiz boshlandi. Umringizning yarmini farzandlaringizga tikdingiz. Mana endi otamiz bilan rohatda rohatlanib, ardoqda ardoqlanib, baxtda omadda eng go'zal hayotda hukmronlik qilasiz. Hali onamiz uchun Qur'oni Karim kitoblari ham bor. Aytiladiki, farzandlari mehr qo'yib yolg'on dunyoga qachongacha davron suramiz? Xudo xohlasa 2023-yil otamiz, onamiz bilan birgalikda hajga boramiz deya onamiz uchun eng buyuk sovg'alardan biri bo'lmuş Qur'oni Karim kitoblarini topshiramiz. Qog'ozda o'ralganimiz maxsus Qur'oni Karim surati tushirilgan soatlarimiz onamizni xonalariga olsamiz, zeroki har bir o'tgan daqiqalari eng go'zal xotiralar bilan muhrlanib qolsin. Ana endi yana bitta sovg'amiz bor. Onajon, nima deb o'ylaysiz? Navbatdagi sovg'amiz nima bo'lishi mumkin? Surpriz. Bundan da ziyoda azizim, aziz mehmonjonlar, har bir o'zbekning xonadonida to'y, bayram bo'lar ekan. Ushbu sovg'asiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Albatta, bu bo'lsa bayram tortlari. Marhamat, onamiz uchun maxsus bayram tortlarini qo'llariga beramiz. Sehrli sham chiroqlarini yoqamiz. Kimlardir onajon sizni yaxshi ko'raman deya aytdi, kimlardir aytmadi, kimlargadir farzandidan yaxshilik qaytdi, kimlargadir qaytmadi. Bugun haqiqatan ham ona eng yaxshi ona ekansiz, farzandingizdan yaxshilik qaytdi. Bugun mana shu to'rtta farzandlaringiz. Mana shu to'rtta farzandingizning nomidan onajon bir chiroyli satrlarni aytamiz, javobini sizdan kutamiz. 7 farzandingizning nomidan ushbu jumlalarni keltiramiz, diqqat bilan quloq solasiz. Aziz onajon, chiroyligim, go'zalim, umrimning bahorimisiz, yozimisiz? Ayting onajonim, bergan olqishingizga rozimisiz? Onajonim, boshingizdagi oq sochlarga sabab ko'rman. Roziman. Roziman farzandlarimning dunyoda eng baxtiyorman deydi
bugün ikkita farzandingiz. Bugün ushbu o'rta tasvirlarimiz sizga qarata to'rtta olajon. Yillar davomida mana shu yettita farzandingiz uchun ayta olmagan bir so'zlarni shu bugun aytasiz. Bugungi o'rta tasvirlarni nabira, ibora, chevara butun yettita avlodingiz mehr bilan muhabbatla tomosha qiladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar yana bir bor xonadonimizga, hammalaringizga mingdan ming rahmat. Hamisha sog' bo'linglar. Mana shu opajonlar, yangajonlarim, qaynotalarim, kelinjonlar, hammalaringizga mingdan ming rahmat. Mana bunda ularga ham Allohning tiliga mingdan ham ziyoda ilmlarni berib, Alloh ko'nglingizni keng qilib Ancha endi yurtdagi hamma sog' salomat bo'lib kiyamana qo'sha qar yuring sizga ham farzandlaringizga shunday izzat hurmatda qilib haj safarlariga yuborib ojona hoji bo'l bo'ling hammalaringizga yana bir bor xush kelibsizlar sizlarga ham kajonlar rahmat mana shu xizmatlaringiz ayamay xonadonimizga tashrif buyuribsizlar yaratgan egamga mingdan-ming shukrim ana shu turmush o'rtog'im bilan mana shuncha yil baxtli hayot kechirdik Allohga shukr, farzandlar bilan mana hammasi sog' salomat, baxtli Allohga iyadat shukronalar bo'lsin yana bir bor. Roziman bulardan, mingdan ming roziman. Bunday farzandlar, meni hamma havas qiladigan farzandlar. Baxtli bo'lsin hammasi. Qo'shganimdan qo'sha qarisin Allohim. Rahmat ukajonga. Qarsagina bo'lsa, mehmonjonlar uxlab qolinglarmi? Hali aytsadiki, dadajonimni duosidan qayratda jannat dunyoga keltirgan ona sizga ming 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 rahmat deydi. Bugun mana shu yettita farzandingiz hali aytadilarki, davrada davron surib, hayotda karvon surib, bu kunda o'ynab kulib, davramizda onamiz miriqib o'ynasin deymiz. Endi navbatni shu yaxshi taronalarga beramiz. Barcha hamu qarindoshlarni davra raqsiga chorlab qolamiz. Marhamat, davra sizga muntazir.
kere basınıp paramız. Saadet ona, koç insanı yaşarttırdı dediler de onları. Bugün hiç yaş yaşardayız. Bu mesela Aziz Mekmancıoğlu yine musikana koyamız, onamızla 18 yaşa kaytaramız. Kaytmadım degenizce tunda tungeçe bayram kuramız bugün. Saadet onamızın konçlar, konlar, şorta giden şortlarına manşar fazli, güşe güzel koşuna gel. Norbey Hoca onamız taşın bir gel, adaşmasın. Ona canımda ortaya geteyim sizlerle. Bugünkü kurumuz yanada dönemşan olan zor format ihtiramla Hoca Ayı canımız, neyimiz yetkilişlerle iltimas kılamız. Saadet Han singeleri için en çiroylu sözlerini şu bugün takdim ederler. Hala ederler ki tamırdaki konumuz bir, tiken kirse canımız bir. Canımge can rıştasını böyle gel, canım singelim. Bugünkü tavalı da yomi mübarek olsun diye kalbara konuşturken Hoca onamız ve söz kombatını Dilleros, hansı giyiler sana istediğiniz? Ha, tamam. Wa alaikum assalam. Cümleyen, ki okusuz mu? Geplerim, ne yapar? Koyun, ne yapar? Sağ ol, gel. Uyla, kal. Assalamu alaikum. Ya, bu mesela. Bana sizge hamurak olsam bu leken. Assalamu alaikum, azizler. Bana bugün hammamız manışı Saodat canı en yakın kadırdanları, mikrobanları yıkılıp durmuş. Bana anışı singil canım, loy kuş kendimine kuş şakarısın avalan bor. Omur canım şulan başıge sağ olsun, selamet olsun. Allah'ım sağlığını bilsin, bakta omatını bilsin. Mana shu kiyovimiz, kiyov deymanu, mana shuncha yillar o'tib ketibdi. Allohga behisob shukr, Hoja opajon deb bir so'zimizni ikki qilmagan. O'zi yaxshi biladi, Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik mana singlimni boshiga ko'tarib, mana shunday baxtlarga erishtirib yurgan asli o'sha kiyovim, Omirjon bo'ladi. Avvalambor o'sha sog' bo'lsin, undan keyin mana Saodatoy Ruzg'ordi nimasi? Shu ayol kishiga bog'liq ekanda. Ruzg'orni ham, erni ham er qiladigan xotin, qaroyir qiladigan xotin ekan. Mana shuni mehnatlari, aytganlaridek mana farzandlari hammasi aqlli, esli, chiroyli, mana mehribon, namozxon, qur'onxon, xudoni tanigan, ota-onani qadrini bilgan farzandlar. Aloy mana shunday qo'shganlar bilan qo'sha qarsinlar. Ularga ham farzandlardan shunday qaytsin iloyi. Hammalari hajga borib, hoji dodam, hojona bo'lib yursinlar. Mana shu yerga kelgan qadrdonlar ham iloyi, mana shunday yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Ularga ham mana shunday farzandlarini ardog'i nasib etsin. Mana bu yangi kelinlarimiz ham qo'shganlar bilan qo'sha qarsinlar. Allohim bularga solih, solihah farzandlar bersin. Kiyovlarimiz ham mana shu Omirjonday sog' salomat bo'lib, ishbilarmon bo'lib, namozxon, Qur'onxon bo'lib, elga, yurtiga, ota-onasiga xizmat qiladigan farzandlar bo'lsin. Iloyi mana shularga bosh ega bo'lib, sog' bo'lib yursinlar. Mana shu yerga hamma kelganlarga rahmat. Ayniqsa mana Hoja Akbarjonim baraka topsin, bitta o'g'il bo'lsa ham o'rtani o'rnini bosib turibdi. Allohim umrini uzoq qilsin, qo'shganim bilan qo'sha qarisin. Mana shu xonadon mana shuni solih, solih farzandlar bilan to'lsin. Iloyi baxti omadini berib, o'qishlarni yaxshi bitirib, bizning avlodimizdan ham jarimiz xush kelsinlar, baxtli bo'linglar, taxtli bo'linglar, ko'p yashanglar. Iloyi mana xo'jayinlarimizni, qaynonalarimizni, qaynotalarimizni aytganlarini qilib, muslima, soliha aytganini qiladigan yaxshi kelinchak bo'linglar. Shunday ha, mana qizim o'ylamaydi. Vaqt. Mana bayram farzandlarim shunaqa yaxshi. Bismillahirrohmanirrohim. Yor yorning boshi yor bismillah yor yor arxon tulamalari diyarmi tulla yor bugun bir tush ko'ribmiz ajoyib tush yor yor boshlarida tulla tol qo'yda qo'sh yor yor boshidagi tojlari davlat
bo'lsin yor yor. Boyurgan joyda kelinchak izzat ko'rsin yor yor. Qaynota-yu qaynonadan hurmat ko'rsin yor yor. Kelin oyim kiyov tura baxtli bo'lsin yor yor. Qo'sha qarib ikkisi davron sursin yor yor. Qilganingiz har doim toat bo'lsin yor yor. Topganingiz har doim ibodatdir yor yor. Payg'ambarim shafoatin nasib qilsin yor yor. Kelin oylar sizlardan Allohim rozi bo'lsin yor yor. Olajonimdan ana shu eng yomon kunlari ana shunday chiroyli diydor dasturxonga mehr mehribonlari bilan ana chiroyli farzand ne'matlarini Alloh beribdi. Alloh bu farzandlarini umrlariga, rizqlariga, farzandlari bilan birga baxtli, saodat kun kechirganlariga ona xolajonimning umrlari barakotli bo'lsin-da. Alloh umrlarini barakotli qilib, bularni uzoq yillar duoda bo'lyurmoqliklarini Alloh nasib ro'za aylasin. Ansha podchom bilan xolajonim inshaalloh buyur ansha vaqtlar bundan oldinroq keladi inshaalloh haj ibodatlarini to'la-to'kis ado qilib kelganlariga xudo xohlasa haj safarlaridan kelsalar haj ziyoratlariga bularni yaxshi kunlarga diydorlashdi Alloh nasib qilsin. Loyim hammalardan sherik kelganlarni ham bizaga ham hammamizga shunday chiroyli yaxshi sog'liq soliha farzandlar zurriyotlar Alloh nasib qilsin-da Allohning o'zini rizoligini topmoqlikni payg'ambarimizni xos ummatlaridan bo'lmoqlikni Alloh nasib ro'za aylasin. Va sallallohu ala xayrihi va xalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajmain. Salom. Rahmat, salomat bo'linglar. Vaqtlar vodiysida ochilgan chechak, bu vaqtlar pichirlab to'qiyverdik. Qarshingda orzular go'yo belanchak, yoringa munosib yor bo'l kelajak. Olaxon, kelin kelin desalar, jonon kelin desalar, qaynonalari kelinim deganda, labbay ojon desalar. Bugun kelinlarimiz keldi, shoh-shoh yallalar bilan. Olaxon, mana shu fazli xonadonda kelasi jarang sochsi, mahzun mahzun alalar bilan deymiz bugun. Savdarxon onamizga dunyoni vaqtini sog'likni taqdim etib turamiz. Aziz onajon, bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan biz mana shunday chiroyli sovg'alar, dil so'zlari, ajoyib kuy qo'shiqlar edi. Alloh ulug'i davlatingiz bisyor bo'lsin. Jahon bo'yicha davlat sizga yor bo'lsin. Tilarimiz avliyolardan madadkor, Xudo bilan payg'ambarlar hamisha mehribon bo'lsin. Surayotgan davru davrolaringizga, o'g'il qizlaringizga mana shunday odatli, saxovatli kunlaringizga ko'z tegmasin deymiz. Dunyodagi baxtli inson kim deb so'ralsa, barchamiz birgalikda Saodatxon onamiz deyish baxti barchamizga nasib etsin. Xayrlashmaymiz, ko'rganda ko'rishga chidib qolamiz. Bugungi oltin tasvirlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali YouTube, Telegram, Instagram kanallarida Nilufar Vlogs deyaptidasiz. Bugungi unutilmas kundan bahramand bo'lasiz. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Biz bilan qoling. Alloh taolo omonat qilsin. Salomat bo'linglar.